Ota bobolarimizdan qolgan naql bor. Bu dunyoni yolg'on dunyo derlar aslida. Yiqqan mol davlating, tosh taxting bekor, odamzodga buyurgani bir parcha yerda. Gohida biz mushohada qilib qolamiz. Do'ppimizni boshimizdan olganimiz choq, ko'nglimizdan kechadi nogahoniy his, bolamizdan buyurarmi bir siqim tuproq. Nimani yashadigu va nimani ko'rdik, o'tmadimi nadomatlar chekib umrimiz. Bexos qilib qo'ydikmi yo kimga yomonlik, yo birovga tegdi ekan zarra nafimiz. Bu dunyoda hech bir narsa javobsiz qolmas. Oqsoch tog'lar qaytargandek o'z aksi sadong. Ajablanma, bo'lib qolsa bolang gap uqmas, bolangdan qaytsin bolam deb og'ringan otang. O dunyoyi bevafo ko'p sinoatlari, sitamlari titratar goh yeru zaminni. Taxtga qon qaqshatmish o'z pushti kamari, ulug'bekdek bebaho bir doril baqoni. Ko'tarolmay qolamiz goh g'amlarning yukun, ko'z yosh to'kib termilamiz ulkan samoga. Bilib bilmay qilib qo'ygan gunohimiz uchun tavba qilib yolboramiz qodir Allohga. Ne ko'rgilik barchasini boshimiz chayqab, o bu dunyo ishi deya afsus chekamiz. Biz-ku odam naslidan o'z aybimiz ilg'ab, sezmaymizda so'ng har yonga o'zni uramiz. Men uzoq o'ylarga toldim yana va yana. Bas dunyoni aybsitmasin ey inson zoti. Ko'zlaringni kattaroq och, qo'lingda ana ko'hna dunyo tilisimi va dunyo kaliti.